Saboq olsak turfa taqdir yo'llaridan, bu dunyo ham qolib ketgay zo'rlaridan. Ne ish kelmas saxiy inson qo'llaridan, umr o'tar qaytmas ortga u yo'rg'alar. O'zingizni asrang doim, jon jo'ralar. Mansab davlat sarxush etib chalsa kuyin, mensimayin taqdirni ham qilsak o'yin. Lekin yashash bo'lib qolsa bir kun qiyin, o'tirgan taxt kun kelganda bir sirg'alar. O'zingizni bosib oling, jon jo'ralar. Umrimiz ham asli yo'lga chiqqan karvon. Kimda quvonch, kimda qayg'u bordir armon. O'tsa hamki necha asr yillar zamon, qancha gunoh savob bo'lsa kun so'ralar. Taraddudni ko'rib qo'ying siz jo'ralar. Pul ketidan quvdik goho yona-yona. Qo'ygin bolam desa hamki ota-ona. Yaqinlardan ayro bo'ldik goh begona. Zo'r bo'lsak-da mansabdoru bekto'ralar. Oqibatni unutmaylik, jon jo'ralar.